hammabop hamda hamyonbop skuterlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda Tank 5 modeli, Cho'ntak 16 modelini full varianti, Cho'ntak 14 modeli hamda Ninja modellarimizdan bor. Bu skuterlarning hammasini ikki xil rejimi bo'ladi, akalar. Prava so'ralmaydigan kerak desanglar, bularni detskiy rejimda jo'natib beramiz. Tezligi 25 dan oshmaydi. Motor quvvati barchasiniki 240 vatli bo'ladi. O'z-o'zidan prava talab qilinmaydi, akalar. Yo'q, uka, men tezroq yuraman deganlar bo'lsa, tezligini 55, 50 tezlikka ko'tariladigan qilib beramiz. Unda prava talab qilinadi, lekin 50 tezlikda yursangiz bo'ladi, akalar. Xo'p, qisqacha tanishtirib o'tamiz. Bu yerda mana Tank 5 modelimiz 16 ballon sakadiskalik, oldi tarafi jipsi tormozlik, orqa tarafi tros tormozli bo'ladi. Ikkita o'rindiq bilan jihozlangan. 5 ta akkumulyatorlik, bitta to'liq quvvatida 50-60 km masofani bemalol bosib o'ta oladi, akalar. Xuddi shunday komplektida zaryadka bokovoy kaska jiletlari bo'ladi. Tablosi mana bunday ko'rinishda. Akalar, narxi 5 million 300 ming so'm. Xudo xohlasa shu videodan ko'rib murojaat qilsanglar, narxidan chegirma qilib beramiz, akalar. Navbatdagisi 16 ballon cho'ntak modelimiz, mana full varianti, ya'ni orqaga ham, oldiga ham yuradigan variantidan ranglari bor. Mana bunday tovlanuvchi, seri hamda qora ranglaridan bor. Xo'p, buni farqli jihati orqa tarafi jipsi tormozlik, oldi tarafi tros tormozlik bo'ladi. 5 ta akkumulyator bilan jihozlangan, ikkita o'rindiqli bo'ladi. Xo'p, komplektida kaskasi, jileti, zaryadka bokovoylari bo'ladi. Xo'p, detskiyda 25 dan oshmaydi tezligi. Xo'p, sport rejim qilib bersak 55 tezlikka ko'tarila oladi, akalar. Buni narxi 4 million 500 ming so'm. Ushbu videodan zakaz beradigan bo'lsanglar, narxidan chegirma qilib beramiz, akalar. Xuddi shunday holatda mana telefon qo'yish uchun pastavkalarigacha bo'ladi, akalar. Kruz kontroli, xuddi shunday holat. Orqaga yurish xususiyatlari bor. Navbatda 14 cho'ntak modelimiz. Mana. Xo'p, tros tormozlik, oldi ham, orqa ham. 4 ta akkumulyatorli bo'ladi, ikkita o'rindiqli. Bitta zaryadida 30 km masofa bosib o'tadi. Detskiyda 25 dan oshmaydi. Sportda 55 tezlikka chiqadi. Motor quvvati 240 vatt. Buni narxini xo'p 3 million 400 ming so'm. Ushbu videodan zakaz bersangiz, chegirma qilib beramiz, akalar. Navbatda Ninja 5 modelimiz, oldi orqa tarafi jipsi tormozlik, 5 ta akkumulyatorlik, dugalik bo'ladi. O'rindiqlari bittalik kattadan bo'ladi, akalar. Xuddi shunday holatda telefon qo'yish uchun pastavkalarigacha bor. Buni narxi 5 million 400 ming so'm. Ushbu videodan zakaz berilsa 200 ming so'm chegirma qilib beramiz, akalar. Ya'ni 5 million 200 ming so'mga chiqarib beramiz. Oldi orqa jipslik Ninja modeli. Buni ham komplektida zaryadka bokovoy kaska jiletlari bor, akalar. Bundan tashqari barcha turdagi skuterlarimizdan bor. 2 oyoqlik, 3 oyoqlik katta skuterlarimizdan bo'ladi, akalar. Kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Dastavkalarimiz pullik bo'ladi. Bugungi kun sanamiz 20-fevral 2026-yil sanasi, akalar. E'tibor uchun kattakon rahmat. Ma'lumot siz uchun foydali bo'lsa, albatta bitta like bosib, yaqinlarga videoni ulashib qo'yishni unutmanglar. Manzilimizni eslatib qo'yamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumani markaziy stadionni yonida joylashgan. Mana orientir Angel muzqaymoqlari. Kelaverasizlar.